Assalomu alaykum barchaga. Xudo xohlasa, Armalan originalni ishlatamiz. Mana QR kodlari bor, qaysi shaharda chiqarilgan, hamma normativlari yozilgan mana. Qaysi shaharda chiqarilgan, necha foizli. Armalanni tozasi Dubay deyishadi. Laminatsiyaga kelsak, mana laminatsiyamizni Karbins матовый sidan ishlatamiz, bor yo'liga bilinmaydi. Обшивка yechiladigan mashinalar bo'lsa, шумка si ham ichida, стойка larga qora material, qora бронеплёнка ishlatamiz. Солнцезащита miz Air Cool nomlanadi. Juda ham yaxshi ishlashi. Bu обтермалка, anaqa quyosh qaytaradi. Quyoshdan himoyalaydi. Ha, ГАИ dan o'tadi. Mana shu кондёр yoqasiz, все, ketaverasiz. Umuman tarbiya ham qizimaydi, qo'lni ham chimchilamaydi, achishmaydi. Bilasiz, quyosh yomon qilib tashlaydiyu, narsa taqib olishadiyu, bundan keyin taqmaysiz. Mana shunday ketaverasiz. Nima deydi, лобовой dan торпедка qizimagandan keyin, патрубка lar qizimagandan keyin bemalol konditsioner o'zini freonni anaqasini ishlata oladida. Iliq havo chiqmaydi уже. Лобовой bilan ikkita yon oynaga bo'ladi bu. Malibu 2, Equinoxlardan ham o'tadi. ГАИ dan o'tadi. Xavotir olmanglar, ishimizga javob. Sifatli qilib beramiz, xudo xohlasa.